Bir daraxtning mevasi biz. Ildizimiz bir bizning, qadrimizga yetaylik doim bir-birimizning. Aka, uka, opa, singil, tog'alar, ey jiyanlar, amma, xola, amakilar, jigarlarmiz jigarlar. Tomirlarda oqayotgan qonimiz bir jigarlar. Tikan kirsa og'riydi-da, jonimiz bir jigarlar. Allohim sochib qo'ygan har joyda rizqimizni, yumshoqmi yoki qattiq, nonimiz bir jigarlar. Beayb Parvardigor, hammada bor kamchilik, arzimas ishlarni deb yo'qolmasin jigarchilik. Uyg'oning ey azizlar, yaxshi yomon kunlarda ham yoningizda turgan ham faqat shu jigarlarda o'sib katta bo'lmoqda o'g'il qiz farzandimiz, naslimiz davomchisi, bu bizning baxtimiz. Bir tanu bir jon bo'lsak, o'chmaydi hech nomimiz, kuchli qudratli bo'lur kelajak avlodimiz. Achchiq bo'lsa ham bugun aytaman bir haqiqat, jigarlar orasida yo'qolmoqda oqibat. Uyg'oning ey azizlar, har kunimiz g'animat, jigarlar qarindoshlar Alloh bergan zo'r ne'mat. Bir daraxtning mevasi biz. Ildizimiz bir bizning.